9-chi pora A'rof surasining 88-chi oyatidan boshlanadi. Uning Shuaybning qavmidan kibrga berilgan zodagonlari aytishdi. Ey Shuayb, qasamki seni va sen bilan birga iymon keltirganlarni shahrimizdan chiqarib yuboramiz yoki dinimizga qaytasizlar. U dedi: Diningizni yoqtirmaydigan bo'lsak-chi? Diningizdan Alloh bizni qutqargandan keyin yana unga qaytsak, Allohga yolg'on to'qigan bo'lamiz-ku. Unga qaytishimiz mumkin emas, illo Rabbimiz Alloh xohlagani bo'lur. Rabbimiz hamma narsa bo'yicha ilmi keng zotdir. Tavakkulni Allohga qildik. Ey Rabbimiz, biz bilan qavmimiz o'rtasida haqqoniy hukm qil. Sen hukm qiluvchilarning yaxshisidirsan. Qavmining kofir bo'lgan zodagonlari qasamki, agar Shuaybga ergashsangiz, demak sizlar ziyon ko'ruvchi ekansiz, dedilar. Bas, ularni mudhish zilzila tutdi. Natijada o'z joylarida o'tirganlaricha yer bilan yakson bo'ldilar. Shuaybni yolg'onchiga chiqarganlar go'yo u yerda oldin yashamagandek bo'ldilar. Shuaybni yolg'onchiga chiqarganlar ana o'shalar ziyon ko'ruvchi bo'ldilar. Shuayb ulardan bezdi va dedi: Ey qavmim, sizlarga men Rabbimning topshiriqlarini yetkazdim va sizlarga nasihat qildim. Bas, endi kofirlar qavmiga qanday qilib hamdard bo'layin? Biror yurtga payg'ambar yuborgan bo'lsak, albatta uning aholisi tazarru qilar deb ularni qashshoqlik va kasallik kabi musibatlarga tutganmiz. So'ngra mazkur yomonlik o'rniga yaxshilikni almashtirganimizdan keyin mo'l ko'l bo'lib ketishdi va ota-bobolarimizga ham shu kabi qashshoqlik va kasallik kabi musibatlar yetishib turar va yana daf bo'lib ketar edi, dedilar. Shundan so'ng bexos ularni o'zlari sezmagan holda azobga tutdik. Agarda mazkur yurtlarning aholisi iymon keltirgan va taqvo qilganlarida edi, ular ustiga osmonlar va yerdan barakotlar eshiklarini ochib yuborgan bo'lur edik. Lekin ular payg'ambarlarni yolg'onchiga chiqardilar. Natijada qilmishlari sababli ularni azobga tutdik. U yurtlarning aholisi tunda uxlayotganlarida ularga azobimiz kelib qolishidan xotirjammilar? Yoki u yurtlarning aholisi choshgoh paytida o'yin kulgi ichra turganlarida ularga azobimiz kelib qolishidan xotirjammilar? Allohning makridan ham xotirjammilar? Allohning makri azobidan faqat ziyon ko'ruvchilar qavmigina xotirjam bo'lurlar. Yerni oldingi aholisidan keyin
miras qilib oluvchilarni xohlasa gunohlari sababli ularga balo yetkaza olishimiz to'g'ri yo'lga solmadimi? Ularning dillarini muhrlab qo'yamiz. Natijada ular haq gapni eshitmaydilar. Ana o'sha yurtlarning xabarlari qissasini sizga aytmoqdamiz. Ularga payg'ambarlari hujjatlarni, mo'jizalarni keltirgan edilar. Lekin oldindan ularni yolg'onchiga chiqarganlari sababli iymon keltirmadilar. Alloh kofirlarning dillarini ana shunday muhrlab qo'yadi. Ularning ko'plarida ahdni topmadik. Ko'plarini fosiq ekanliklarini topdik. So'ngra ulardan Nuh, Hud, Solih, Shu'aybdan keyin Musoni mo'jizalar bilan Fir'avn va uning zodagonlariga elchi qilib yubordik. Ularga zulm qildilar. Buzg'unchilarning oqibati qanday bo'lganini ko'ring. Musa aytdi: "Ey Fir'avn, men olamlar Rabbidan yuborilgan elchidirman. Alloh nomidan faqatgina haq gapni gapirishga haqlidirman. Sizlarga Rabbingizdan hujjat keltirdim. Ey Fir'avn, Isroil avlodini men bilan birga muqaddas yurtlari Shomga jo'natgin." Fir'avn: "Agar rostgo'ylardan bo'lib mo'jiza keltirgan bo'lsang, uni keltir, ko'rsat", dedi. Bas Musa asosini tashlagan edi, birdan u aniq chin ajdahoga aylandi. Qo'lini qo'ynidan chiqargan edi, birdan u qarab turganlarga oppoq nurli ko'rindi. Fir'avn qavmining zodagonlari: "Bu juda bilimdon sehrgar", dedilar. Fir'avn: "Sizlarni o'z yeringizdan chiqarmoqchi. Nima buyurasiz?" dedi. Aytdilar: "Uni va akasi Xorunni hozircha qo'ya tur. Madoin shahriga yig'ib keluvchilarni yubor. Ular senga barcha bilimdon sehrgarlarni olib kelsinlar." Fir'avn huzuriga sehrgarlar kelib: "Agar biz g'olib bo'lsak, bizga mukofot bormi?" dedilar. "Albatta", dedi Fir'avn. "Sizlar menga yaqinlardan bo'lursiz." Aytdilar: "Ey Musa, qo'lingdagi asoni birinchi sen tashlaysanmi? Yoki biz qo'limizdagilarni tashlaguvchi bo'laylikmi?" Musa: "Tashlangiz", dedi. Bas tashlagan edilar, odamlarning ko'zlarini sehrlab, ularni cho'chitib yubordilar. Ulkan sehr keltirdilar. Musoga: "Asoyingni tashla", deb vahiy qildik. Birdan u ajdahoga aylangan aso ularning soxta ilonlarini komiga torta boshladi. Bas haqiqat voqea bo'ldi. Ularning qilgan ishlari esa botil bo'ldi. Shunday qilib sehrgarlar yengildilar va zabun holatga tushdilar. Sehrgarlar sajda qilgan hollarida
yerge taşlandılar. Sonra aittiler, biz alamlarının Rabbiga, yani Musa ve Harun'un Rabbiga iman keltirdik. Fir'avn dedim, men sizlarga ruxsat berishimdan oldin iymon keltirdingizmi? Albatta, bu ishingiz shahardan uning aholisini chiqarib yuborish uchun qilgan makringizdir. Tez orada bilasizlar. Qasamki, bir qo'llaringiz va bir oyoqlaringizni teskarichasiga kestirib tashlayman. So'ngra hammangizni dorga osib yuboraman. Ular dedilar, biz o'lsak, albatta Rabbimiz huzuriga qaytuvchimiz. Sen faqatgina Rabbimiz oyatlari kelganda ularga iymon keltirganimiz uchungina bizdan o'ch olmoqchisan. Ey Rabbimiz, ustimizga sabr yomg'irini yog'dir va bizni musulmonlik holimizda vafot ettir. Fir'avn qavmining zodagonlari aytdilar, ey Fir'avn, Musa va uning qavmini yer yuzida buzg'unchilik qilishiga hamda seni va ilohlaringni tan olmay tark etishiga qo'yib berasanmi? Fir'avn dedi, ularning o'g'illarini qatli om qilib qirib tashlab, xotinlarini tirik qoldiramiz va biz ular ustidan g'olibdirmiz. Musa o'z qavmiga dedi, Allohdan madad so'rangiz va sabrli bo'lingiz. Yer Allohnikidir. Uni o'zi xohlagan bandalariga meros qilib berur. Oqibat yaxshiliklari esa taqvodorlarga tegishlidir. Ular Musoga dedilar, sen bizga kelmasingdan oldin ham, kelganingdan keyin ham ozorlandik. Musa dedi, Rabbingiz dushmaningizni halok etib, sizlarni Misrdek yerga o'rin bosar qilajak va qanday ish qilishingizni ko'rajak. Fir'avn qavmini zora eslatma olsalar deb, qahatchilik yillariga va mevalarning taqchilligiga duchor etdik. Bas, ularga yaxshilik kelganda, bu bizga xos deydilar. Agar ularga biror noxushlik yetsa, Musa va u bilan birga iymon keltirgan kishilardan shumlanadilar. Ogoh bo'lingki, ularning yaxshi yomon amallari Allohning huzuridadir. Lekin buni aksariyatlari bilmaydilar. Ular Musoga aytdilar, bizni sehrlash uchun har qanday mo'jiza keltirsang ham, biz senga iymon keltiruvchi emasmiz. Shundan keyin ular ustiga to'fon, chigirtka, bit, baqalar va qon balolarini aniq mo'jizalar sifatida yubordik. Shundan so'ng ham ular kibr qildilar. Ular oldindan jinoyatchilar qavmi edi. Ular ustiga azob tushganda dedilar, ey Musa, Rabbinga sendagi bergan ahdi hurmati bilan biz uchun duo qil. Qasamki, agar bizlardan shu azobni ko'tarsang, albatta senga iymon keltiramiz va sen bilan birga
İsrail evladını öz yurtlarına jo'natamiz. Ulardan o'zlari yetib kelayotgan ma'lum muddatgacha azobni ko'targanimizda esa nogoh ular yana ahdni buzayaptilar. Bas, biz ulardan o'ch oldik. Oyatlarimizni yolg'onga chiqarganlari va ulardan g'aflatda bo'lganlari sababli ularni dengizga g'arq qildik. Yerning biz barakotli qilib qo'ygan mag'rib va mashriqlariga kamsitilayotgan qavm Musa qavmini merosxo'r qilib qo'ydik. Sabr qilganlari sababli Isroil avlodiga Rabbingizning chiroyli so'zlari bergan va'dasi o'z adosini topdi. Fir'avn va uning qavmi qurgan binolari hamda ko'targan qasru burjlarini vayron qildik. Isroil avlodini dengizdan o'tkazganimizda sigir shaklidagi o'z sanamlariga sig'inayotgan bir qavm ustidan chiqib qoldilar da aytdilar: "Ey Musa, ularning ilohlari kabi bizga ham iloh yasab ber." Musa: "Sizlar haqiqatan johil qavm ekansiz. Zero ularning sig'inib turgan narsalari barbod bo'luvchi va qilayotgan ishlari botil, behuda ishdir." Musa yana dedi: "Sizlar uchun olamlar uzra sizlarni afzal qilib qo'ygan Allohdan o'zga iloh qidirayinmi? O'g'il bolalaringizni o'ldirib, qizlaringizni qoldirish bilan sizlarni qattiq qiynoqqa solgan Fir'avn ahlidan xalos etganimizni eslang. Sizlarning bu voqealaringizda ulkan sinov bordir." Musa bilan 30 kecha va'dalashdik. So'ngra uni yana 10 kecha bilan to'ldirdik. Shunday qilib Rabbining 40 kecha deya belgilagan vaqti kamoliga yetdi. Musa keta turib o'z birodari Xorunga: "Qavmimda sen qolib, mening o'rinbosarim bo'lgin. Xatolarini isloh et va buzg'unchilar yo'liga ergashmagin," dedi. Musa: "Biz belgilagan vaqtda Tur tog'iga kelgach, u bilan Rabbi bevosita gaplashdi. Musa: "Rabbim, o'zingni menga ko'rsatgin. Senga bir nazar qilay," dedi. "Alloh, meni ko'ra olmaysan. Lekin ana u tog'ga bir boq. Agar men unga bir jilva qilganimda toqat qilib o'z o'rnida tura olsa, sen ham meni ko'rasan," dedi. Rabbi toqqa tajalli, kichik bir ko'rinish qilgan edi, uni maydalab tashladi. Musa bundan ta'sirlanib, behush holda yiqildi. Hushiga kelgach dedi: "Senga tasbih aytirman. Senga tavba qildim va men mo'minlarning birinchisi, peshvosidirman. Ey Musa, men seni odamlar uzra risolalarim, Tavrot bitiklari va gaplashganim bilan mumtoz imtiyozli etdim. Bas, senga berganimni qabul etib ol va shukr qiluvchilardan bo'lgin," dedi Alloh. Uning uchun lavhalarda, Tavrot sahifalarida
nasihat va barcha narsaning tafsiloti sifatida har sohadan bitib qo'ydik. Bas, ey Musa, ularni quvvat, jiddiylik bilan olgin va qavminga ularning yaxshi bitilgan ahkomlarini tutish, tadbiq etishlariga buyurgin. Sizlarga fosiqlar diyori qanday halokatga yuz tutganini ko'rsatajakman. Yer yuzida nohaqlik bilan kibrlanib yuruvchilar ongini oyatlarimiz idrokidan chetlatib qo'yajakmiz. Ular har qanday mo'jizani ko'rsalar ham unga iymon keltirmaganlar. Agar to'g'ri yo'lni ko'rsalar, uni o'zlariga yo'l qilib olmaganlar. Mabodo noto'g'ri yo'lni ko'rib qolsalar, uni o'zlariga yo'l qilib olganlar. Buning sababi oyatlarimizni yolg'onga chiqarishlari va ulardan g'ofil bo'lganlaridir. Oyatlarimizni va oxirat muloqotini yolg'onga chiqarganlarning qilgan savobli amallari barbod. Faqat qilmishlariga yarashagina jazolanurlar. Musa qavmi undan Tur tog'iga ketgandan so'ng o'zlarining bezaklaridan bir ma'raydigan buzoq jasadini ma'budi qilib oldilar. Uning ular bilan gaplashmasligini, ularni biror yo'lga boshlamasligini ko'rmaganmidilar? Uni iloh sifatida tutdilar. Ular oldindan zolim edilar. Qo'llaridan tarvuzlari tushib, pushaymon bo'lib, o'zlarining adashganlarini ko'rganlarida aytdilar: "Qasamki, agar Rabbimiz bizga rahim qilmasa va gunohimizni kechirmasa, albatta ziyon ko'ruvchilardan bo'lishimiz aniqdir." Musa o'z qavmi sari Tur tog'idan qaytar ekan, qavmining qilmishlaridan g'azablangan va ta'assuflangan holda, "Menga ortimdan qanday ham yomon o'rinbosar bo'ldingiz-a? Rabbingiz amri kelmay turib shoshqaloqlik qildingizmi?" deb qo'llaridagi lavhlarni tashlab, akasining boshi sochidan tutib o'ziga tortdi. Akasi Xorun dedi: "Ey onamning o'g'li, bu qavm meni zaif bilib o'ldirishlariga sal qoldi. Endi sen ham meni dushmanlarga kulgi qilmagin va meni zolimlar safiga qo'shmagin." Musa dedi: "Ey Rabbim, meni va birodarimni mag'firat qilib, bizni rahmatingga kiritgaysan. Sen rahimlilarning rahimlirog'idirsan. Albatta, buzoqni iloh qilib olganlarga parvardigorlari tarafidan g'azab va dunyo hayotida xorlik yetkusidir. Yolg'on va bo'xton to'quvchilarni shu tarzda jazolaymiz. Gunohlarni qilib, so'ngra ulardan keyin tavba qilgan va iymon keltirgan kishilar uchun shulardan keyin ham Rabbingiz kechirimli va rahimlidir." Musoning g'azabi so'ngach, lavhlarni yerdan oldi. Undagi bitikda parvardigorlaridan qo'rqadiganlar uchun hidoyat va rahmat bor edi. Musa, belgilagan vaqtimiz va joyimizga kelish uchun qavmidan 70 kishini tanladi.
ularni qattiq zilzila tutgan paytda Musa dedi: "Ey Rabbim, xohlasang ularni ham, meni ham oldirroq halok qilgan bo'lur eding. Ichimizdagi nodonlarning qilmishlari uchun bizlarni halok qilasanmi? Bu faqat bir sinovingdirki, u orqali xohlagan kishingni adashtirasan va xohlagan kishingni hidoyat qilasan. O'zing egamizsan. Bas, bizlarni mag'firat et, kechir va bizlarga rahim qil. Sen kechiruvchilarning eng yaxshisidirsan. Bizlarga bu dunyoda ham, oxiratda ham yaxshilikni yozgin. Biz senga qaytdik." Alloh dedi: "Azobimni xohlagan kishimga yetkazurman. Ammo rahmatim hamma narsadan kengdir. Uni rahmatimni taqvoda bo'luvchilar, zakot beruvchilar va oyatlarimizga iymon keltiruvchilarga yozajakman. Ular savodsiz elchiga ismi o'zlaridagi Tavrot va Injilda yozilgan payg'ambarga Muhammadga ergashadilar. U payg'ambar ularni yaxshilikka buyuradi, yomonlikdan qaytaradi va pok narsalarni halol qilib, nopok narsalarni ularga harom qiladi. Hamda ularning yuklarini va ustilaridagi kishan qiyinchiliklarini olib tashlaydi. Bas, unga iymon keltirgan, uni ulug'lagan, unga yordam bergan va u bilan birga nozil qilingan nur Qur'onga ergashganlar, aynan o'shalar oxiratda najot topuvchi kishilardir. Ayting, ey Muhammad, ey odamlar, men sizlarning barchangizga yuborilgan Allohning rasuli, elchisidirman. U Alloh osmonlar va yerning hukmronligi o'z qo'lida bo'lgan zotdirki, undan o'zga hech bir iloh yo'q. U tiriltiradi va o'ldiradi. Bas, Allohga va uning rasuliga iymon keltiringiz. U rasuli Allohga va uning kalimalari ilohiy kitoblariga ishonadigan savodsiz payg'ambardir. Unga ergashingiz toki hidoyat topgaysiz." Musa qavmi ichida shunday ummat guruh ham borki, ular odamlarni haq so'z bilan hidoyatga boshlaydilar va u haq bilan hukmlarda adillik qiladilar. Ularni 12 urug' ummat qilib bo'lib tashladi. Va Musodan qavmi suv talab qilganda unga "Asoying bilan toshni urgin" deb vahiy qilgan edi. Urgach, undan toshdan 12 chashma otilib chiqdi. Har bir urug'ga tegishli odamlar o'z suv ichadigan joyini bilib oldilar. Ular uzra bulutlarni soyabon qildik va ustilaridan shirinlik va bedanalar yog'dirib, sizlarga rizq qilib bergan narsalarimizning poklaridan tanavvul qilingiz, dedik. Ular itoat qilmay, bizga zulm qilmadilar, balki o'zlariga zulm qiladigan bo'ldilar. Ularga "Shu shahar Baytul Maqdisda istiqomat qilingiz va undagi xohlagan joyingizdan oziqlaningiz hamda kechir" deb
sacda kılgen halingizde dervazadan kiringiz. Şunda sizlerinin hata günahlaringizni keçiremiz. Ezgu amal kılıvçilerge savabımızını ziyade kılırmız. Deyilgenini esleyin. Bas, ulardan zalim bo'lganlari ularga aytilgan so'zni boshqa so'zga almashtirdilar. Natijada zulm qilganlari sababli ularga osmondan azob yubordik. Ulardan dengiz bo'yida joylashgan qishloq ahli haqida so'rang. Qaysiki shanbalik bayrami o'tkazgan, ov qilmagan kunlarida baliqlari ular sari suv betida oqib kelar. Shanbalik qilmagan kunida esa baliqlari ular sari kelmas edi. Ana shu shanbalikda ular haddan oshar edilar. Shu tarzda ularni fisqu fujurlari bilan sinaymiz. Ulardan bir guruhi nima uchun Alloh halok etmoqchi bo'lgan yoki qattiq azob bilan qiynamoqchi bo'lgan qavmga nasihat qilyapsizlar deyishganda, nasihatgo'ylar Rabbingizga aytdik lekin itoat qilishmadi deb uzr aytishar va taqvo qilishar degan umidda nasihat qildik dedilar. Ularga eslatilgan narsani unutishgach, yomonlikdan qaytaruvchilarga najot berdik. Va zulm qilganlarni esa fisqu fujurlari sababli yomon azobga tutdik. Ularga man etilgan ishdan qaytmasdan o'jarlik qilganlarida qadrsiz maymunlarga aylaningiz deb ularga qarg'ish so'zini aytdik. Rabbingiz ular ustiga to qiyomat kunigacha ularni qattiq azob bilan qiynaydigan kishilarni yuborib turajagini e'lon qildi. Albatta, Rabbingiz jazosi tez va albatta u kechirimli va rahimli hamdir. Ularni Isroil avlodini yer yuzi bo'ylab turli xalqlarga bo'lib tashladik. Ular ichida solih yaxshilari ham, undan berilari ham bor. Ularni zora to'g'ri yo'lga qaytsalar deb, yaxshilik ne'matlar va yomonlik musibatlar bilan sinab ko'rdik. Ular ortidan kitob Tavrotga merosxo'r bir avlod kelib, bu dunyo matohini oladigan va biz kechirilamiz deydigan bo'ldilar. Agar ularga uning barobarida yana matoh kelib qolsa, uni ham olaveradilar. Axir ulardan Alloh shoniga faqat haq gaplarni aytishlari uchun Kitob Tavrot ahdi olinmaganmidi? Undagi oyatlarni o'rgangan ham edilar-ku. Oxirat diyori taqvo qiluvchilar uchun dunyo matohidan yaxshidir. Bas, buni anglamaysizmi? Kitob Tavrotni mahkam tutib, namozni barkamol o'qiydiganlar esa bilib qo'ysinlarki, biz islohatchilar, solih bandalar mukofotini zoyi qilmaganmiz. Eslang, ey Muhammad, ular ustiga tog'ni soyabon yanglig' surib keltirdik. Ular uni ustilariga tushib ketadi deb o'yladilar. Shunda biz aytdik, sizlarga keltirgan narsamiz Tavrotni mahkam tutingiz va taqvoli bo'lishingiz uchun undagi narsa oyatlarni zikr etingiz. Rabbingiz Odam o'g'illarining
bellaridan, pushti kamarlaridan zurriyotlarini, ruhlarini chiqarib olib, ularni o'zlariga guvoh qilib turib, "Men Rabbingiz emasmanmi?" dedi. Ular, "Yo'q ey, Rabbimizsan, guvohlik berdik," dedilar. Qiyomat kuni biz bundan g'ofil bexabar edik. Yoki oldindan ota-bobolarimiz mushrik bo'lganlar, biz ulardan keyin kelgan zurriyot edik. O'sha nohaq kishilarning fe'llari sababli bizni halok qilasanmi deyishlarini bilganimiz uchun shunday qildik. Shu tarzda oyatlar tafsilotini qilurmiz va shoyat ular yomon yo'ldan qaytsalar. Ey Muhammad, oyatlarimizni keltirganimizda ulardan chiqib ketgan, amal qilmagan odamni shayton o'ziga ergashtirib olgani, natijada u adashganlardan bo'lib qolgani haqidagi qissani ularga o'qib bering. Agar xohlaganimizda uni ular oyatlar sababli martabasini ko'targan bo'lar edik. Lekin u yerga xirs qo'ydi va nafs havosiga ergashdi. Uning misoli go'yo bir itdirki, unga hamla qilsang ham tilini osiltirib xansiraydi. O'z holiga qo'ysang ham xansirayveradi. Bu o'sha oyatlarimizni yolg'onga chiqargan qavm kishilarining misolidir. Bu qissalarni ularga aytib bering, shoyat tafakkur qilsalar. Oyatlarimizni yolg'onga chiqargan qavm kishilarining misoli qanday ham xunukdir. Ular o'zlariga zulm qilar edilar. Kimniki Alloh hidoyat qilgan bo'lsa, bas o'sha odam to'g'ri yo'l topuvchidir. Kimni adashtirgan bo'lsa, bas ana o'shalar ziyon ko'ruvchilardir. Jahannam uchun jinlar va insonlarning ko'pchiligini yaratganmiz. Ularda qalblar bor, lekin ular anglamaydilar. Ularda ko'zlar bor, lekin ular bilan ko'rmaydilar. Ularda quloqlar bor, lekin ular bilan eshitmaydilar. Ana o'shalar hayvonlar kabidirlar. Balki ular yanada adashganroqdirlar. Aynan o'shalar g'ofillardir. Allohning chiroyli ismlari bordir. Uni o'sha ismlar bilan atangiz. Uning ismlarida haqdan og'ib ketuvchilarni qo'yaveringiz. Ular qilmishlariga yarasha jazolanurlar. Yaratgan bandalarimiz ichida haq yo'lga hidoyat qiladigan va u haq bilan adolat qiladigan ummat, jamoat ham bordir. Oyatlarimizni yolg'onga chiqarganlarni esa ular bilmaydigan jihatdan darajali qilib o'z holiga vaqtincha qo'yib berib turamiz. Ularga muhlat beraman. Makrim esa qattiqdir. Tafakkur qilmaydilarmi? Ularning sohibi Muhammadda hech qanday majnunlik yo'q. U faqat aniq ogohlantiruvchidir. Osmonlar va yerning mulku saltanatiga Alloh yaratgan har bir narsa va ajal muddatlari yaqinlashib qolganiga bir nazar tashlamadilarmi? Undan
Qur'on inkoridan keyin yana qaysi gapga ishonar ham edilar? Kimni Alloh adashtirgan bo'lsa, uni to'g'ri yo'lga solib qo'yuvchi odam yo'qdir. U kabilarni o'z tug'yoni haddan oshgan hollarida gangib yurishlariga qo'yib beradi. Sizdan, ey Muhammad, qiyomat haqida uning qachon qoyim bo'lishini so'rashadi. Ayting, uning ilmi Rabbim huzuridadir. Uning vaqti kelganida uni o'zi bildiradi. Qiyomat osmonlar va yerga og'irlik, tushkunlik qilur. Sizlarga u to'satdan kelib qolur. Sizdan go'yo u haqda vakil xabardor bo'lganingizdek so'rashadi. Ayting, uning ilmi aniq ma'lumoti Alloh huzuridadir. Lekin odamlarning aksariyati buni bilmaydilar. Ayting, Alloh xohlaganidan tashqari o'zim uchun biror foyda va zarar keltirishga ega emasman. Agar g'ayb ilmini bilsam edi, xayrli ishlarni ko'p qilgan bo'lur edim va menga yomonlik ham yetmagan bo'lur edi. Men faqat iymon keltiradigan qavm uchun ogohlantiruvchi va xushxabar beruvchidirman. U Alloh sizlarni bir jondan yaratib, undan uning juftini unga uylanib taskin topishi uchun paydo qilgan zotdir. Unga yaqinlik qilgach, u Havva yengil homilali bo'ldi va u bilan bir muddat yurdi. Yuki og'irlashganda har ikkisi, Odam va Havva, Rabbilari bo'lmish Allohga duo qilib, agar bizga solih farzand bersang, albatta shukr qiluvchilardan bo'lajakmiz, dedilar. Ikkisiga solih farzand ato etgach, ikkisiga ato etgan narsasida unga sheriklarni nisbat berdilar. Alloh esa ular keltirgan shirkdan oliy, pokdir. Biror narsani yaratmaydigan, balki o'zlari yaratiluvchi bo'lgan narsani Allohga sherik qiladilar. But va sanamlar ular uchun, mushriklar uchun biror yordam ko'rsatishga yaramaydilar va o'zlariga ham yordam qilmaydilar. Agar ularni hidoyat sari chorlasangiz, sizlarga ergashmaydilar. Ularni chorlaysizmi yoki sizlar jim turuvchimisiz, sizlar uchun ikkisi barobar. Allohni qo'yib sig'inayotgan butlaringiz o'zlaringizga o'xshash bandalardir. Agar rostgo'y bo'lsangiz, ularga iltijo qilib ko'ringiz, ular sizlarga ijobat qilsin. Ularning oyoqlari bormiki, ular bilan yursalar yo qo'llari bormiki, ular bilan kuch ko'rsatsalar. Yoki ko'zlari bormiki, ular bilan ko'rsalar, yohud quloqlari bormiki, ular bilan eshitsalar. Aytdi, shirk, but va sanamlaringizni chaqiringiz va menga muhlat bermasdanoq menga makr qilingiz. Mening egam kitob nozil qilgan Allohdir. U solih kishilarni do'st tutar. Uni qo'yib sig'inayotgan narsalaringiz
sizlarga yordam ko'rsatishga ham yaramaydi. O'zlariga ham yordam bermaydi. Ularni, sanamlarni hidoyat sari chorlasangiz, eshitmaydilar. Sizga qarab tursalar-da, lekin ko'rmasliklarini kuzatasiz. Afvni qabul qilib oling. Yaxshilikka buyuring. Jahillardan esa yuz o'giring. Agar sizni shaytonning sharri tutsa, Allohdan panoh tilang. Albatta, u eshituvchi va biluvchidir. Taqvo qilganlarga shaytondan biror musibat yetsa, darhol Allohni eslaydilar. Bas, o'shanda ular haqni ko'ruvchidirlar. Ularning do'stlari yo'ldan urushda ularga yordam beradilar. Bu ishda sustlik qilmaydilar. Ularga oyat keltirmasangiz, uni o'zing tanlab to'qib qo'ya qolmaysanmi deyishadi. Ayting, men faqat Rabbimdan menga vahiy qilingan narsalargagina ergashurman. Bu Qur'on iymon keltiradigan qavm uchun Rabbingizdan ko'rsatmalar, hidoyat va rahmat manbaidir. Qur'on o'qilganda uni tinglangiz va sukut saqlangiz. Shoyat shunda rahm qilingaysiz. Rabbingizni ichingizda tazarru va qo'rqinch bilan hamda gapirganda ovozni ko'tarmasdan ertayu kech zikr yod eting. G'ofillardan bo'lmang. Haqiqatan Rabbingiz huzuridagi zotlar, farishtalar uning ibodatidan kibr, ibo va kattalik qilmaydilar. Balki unga tasbih aytadilar va unga sajda qiladilar. Anfol surasi Madinada nozil qilingan 75 oyatdan iborat. Anfol o'ljalar degani. Surada jang, o'lja taqsimoti, iymon, e'tiqod, taqvo, solih amal va boshqa masalalar haqida ilohiy ko'rsatmalar berilgan. Unda asosan Badr jangi voqealari batafsil bayon etilgan. Ma'lumki, Badr jangi Hijratning 2-yi yili Ramazon oyida Madinaga yaqin Badr qishlog'ida kechgan. Bu jangda musulmonlar ozchilik, kam qurollangan bo'lishiga qaramasdan, ko'p sonli va puxta qurollangan mushriklar to'dasi ustidan g'alaba qozonganlar. Yov qo'shinlaridan 70 kishi halok etilib, yana 70 kishi asir olingan va katta o'lja qo'lga kiritilgan. Mehribon va rahimli Alloh nomi ila. Sizdan ey Muhammad o'ljalar haqida so'raydilar. Ayting, o'ljalar Alloh va payg'ambarnikidir. Bas, Allohdan qo'rqingiz va oralaringizni tuzatingiz. Agar mu'min bo'lsangiz, Alloh va uning rasuliga itoat etingiz. Mu'minlar Alloh nomi zikr etilganida dillarida qo'rquv bo'ladigan oyatlari ularga tilovat qilinganida iymonlari ziyoda bo'ladigan Parvardigorlarigagina barcha ishlarida tavakkul qiladigan, namozni barkamol o'qiydigan va rizq qilib berganimizdan sadaqa va ehson qiladigan kishilardir. Aynan o'shalar haqiqiy mu'minlardir.
ular uchun parvardigorlari huzurida darajalar va farovon rizq bordir. Bu Rabbingiz uyingizdan sizni haq yo'l bilan chiqargani kabidir. Mu'minlardan bir guruhi esa bu chiqishni yoqtirmaydiganlardir. Siz bilan haq to'g'risida u ayon bo'lgandan keyin bahslashmoqdalar. Bu go'yoki qarab turgan hollarida ularni o'lim sari haydalayotgandekdir. Allohning ikki toifadan biri sizlarning foydangizga bo'ladi deb va'da qilganini eslang. Sizlar esa shafqatli bo'lmagani sizlarga bo'lishini istaysiz. Alloh esa o'z kalima amrlari bilan haqni haqqa chiqarish va kofirlarni tormor qilishni xohlaydi. Jinoyatchilar, mushriklar yoqtirmasalar ham Alloh haqni haq, nohaqni nohaq ekanini isbot etish uchun shu ishlarni qiladi. Rabbingizga yordam so'rab faryod qilganingizda men sizlarga ketma-ket keluvchi ming nafar farishta bilan madad beruvchidirman deb duoingizni ijobat etganini eslangiz. Alloh bu yordamni faqat sizlarga xush xabar bo'lishi va dillaringiz taskin topishi uchun qildi. G'alaba faqat Alloh huzuridangina bo'lur. Alloh albatta qudrat va hikmat sohibidir. Uning tarafidan xotirjamlik uchun sizlarni mudroq bostirgani, ustingizga osmondan suv yomg'ir tushirib, u bilan sizlarni poklash, shaytonning vasvasasini sizlardan daf etish, dillaringizga o'zaro aloqa paydo qilish va u bilan qadamlaringizni sobit, mustahkam qilishni iroda etganini eslangiz. Rabbingiz farishtalarga vahiy qilib, men sizlar bilan birgadirman, bas, iymon keltirganlarni sabotga undang. Kufrga ketganlarning dillariga qo'rquv solib qo'yajakman. Bo'yinlar uzra uringiz, qatl etingiz va ularning har bir barmog'iga har taraflama zarba beringiz deganimni eslang. Bu shuning uchunki ular Alloh va Rasuliga muxolif bo'ldilar. Kimki Alloh va Rasuliga muxoliflik qilsa, bas Alloh jazosi qattiq zotdir. Ana shu sizlarga uni totib ko'ringiz. Kofirlar uchun do'zax azobi muqarrardir. Ey iymon keltirganlar, kofir bo'lganlar to'dasi bilan to'qnashganingizda ulardan ortga qarab chekinmangiz. Kimki o'sha kuni ulardan ortga chekinsa, jang ishi bilan chetlagan va biror bo'linmaga qo'shilishga borganlar bundan mustasno. Allohning g'azabi bilan birga qaytgan bo'lib, joyi jahannam bo'lur. Qanday ham yomon taqdirdir. Ularni sizlar o'ldirmadingiz, balki ularni Alloh o'ldirdi. Otganingizda siz otmadingiz, ey Muhammad, balki Alloh otdi. Mu'minlarni o'zining yaxshi sinovi bilan bir sinash uchun shunday qildi. Albatta, Alloh eshituvchi va biluvchidir. Sizlarga shu Alloh esa kofirlar makrini susaytiruvchidir. Agar yordam so'rasangiz, mana sizlarga yordam keldi.
agar tiyilsangiz, unda u sizlar uchun yaxshidir. Bordi-yu yana qaytsangiz, biz ham qaytamiz. Sizlarga to'dangiz biror foyda bermaydi, garchi ko'pchilik bo'lsa ham. Alloh esa mo'minlar bilan birgadir. Ey iymon keltirganlar, Allohga va uning rasuliga itoat etingiz. O'zlaringiz eshitib turib, undan yuz o'girib ketmangiz. O'zlari eshitmasalar-da, eshitdik deydiganlardan bo'lmangiz. Allohning nazdida jonzotlarning eng yomoni bu aqlni ishlatmaydigan kar va soqovlardir. Agar Alloh ularda yaxshilik bo'lishini bilsa edi, ularni eshitadigan qilib qo'yar edi. Eshitadigan qilganda ham ular bosh tortib, yuz o'girgan bo'lur edilar. Ey iymon keltirganlar, sizlarni tiriltiruvchi narsa ilm olish uchun chorlaganlarida Allohga va Rasulga labbay deb javob qilingiz. Yana bilib qo'yingizki, Alloh inson bilan uning dili o'rtasida parda bo'lib turadi va uning huzurida jamuljam bo'lursiz. Sizlardan faqat zolimlargagina xos bo'lmagan, balki hammalaringizga ommaviy bo'ladigan fitna azobdan saqlaningiz va bilib qo'yingizki, Alloh jazosi qattiq zotdir. Yana sizlar yerda Makkada ozchilik va zaiflashgan holingizda odamlar, mushriklar sizlarni talon-taroj qilib ketishlaridan qo'rqib turganingizda Alloh sizlarga Madinadan joy berib, yordami bilan sizlarni quvvatlagani va shukr qilarsiz deb pok narsa o'ljalar bilan rizqlantirganini eslangiz. Ey iymon keltirganlar, Allohga va Rasulga xiyonat qilmangiz va bir-biringizdagi qo'ygan omonatlaringizga ham bilib turib xiyonat qilmangiz. Bilib qo'yingizki, albatta mol-mulklaringiz va farzandlaringiz fitna manbaidir. Allohning huzurida esa ulkan mukofot bordir. Ey iymon keltirganlar, agar Allohdan qo'rqsangiz, sizlar uchun haq bilan nohaqlikni ajrim etuvchi yordamni berur va gunohlaringizdan o'tib sizlarni mag'firat qilur. Alloh ulkan fazl sohibidir. Kofir bo'lganlarning sizni asir olish, yo o'ldirish yoki yurtdan chiqarib yuborish uchun qilgan makrlarini eslang. Ular makr qiladilar. Alloh ham makr qiladi. Alloh makr qiluvchilarning yaxshisidir. Ularga oyatlarimiz o'qib berilsa, eshitdik bas, xohlasak biz ham shunga o'xshash oyatlarni aytar edik. Bu avvalgilarning afsonalaridan boshqa narsa emas, deyishadi. Ular, ey Alloh, agar shu Qur'on sening huzuringdan ekani haq bo'lsa, mayli ustimizga osmondan tosh yog'dir yoki bizga alamli azob keltir, deganlarini eslang. Ularning ichida siz bo'la turib, Alloh ularni azoblovchi emas. Ular istig'for aytib kechirim so'rab turgan hollarida ham Alloh ularni azoblovchi emas. Ularga ne bo'ldiki, mo'minlarni Masjidi Harom ziyoratidan to'ssalar ham ularni Alloh azoblamasligi kerak emish.
va holanki ular uning masjidi haromning egasi emaslar. Uning egalari faqat taqvoli mu'min kishilardir. Lekin ularning aksariyati buni bilmaydilar. Ularning bayt Ka'ba oldidagi namozlari faqat hushtak va chapak chalishdan iborat edi. Bas, ey mushriklar, Badr jangi kuni kufringiz sababli azobni totingiz. Kofir bo'lganlar mol-mulklarini Alloh yo'lidan to'sish uchun sarflaydilar. Bas, ularni sarflaydilar-u, lekin o'zlariga bu hasrat bo'lib, so'ngra mag'lubiyatga uchraydilar. Kofir bo'lganlar jahannamga jam qilinurlar. Bu Allohning nopokni pokdan ajrim etishi va nopoklarni bir-birlariga qo'shib qalashgan hollarida hammasini jahannamga tashlashi uchundir. Ana o'shalar ziyon ko'ruvchilardir. Kofir bo'lganlarga ayting, agar kufrdan qaytsalar, o'tmish gunohlari kechirilur. Bordi-yu kufrga qaytsalar, unda oldingilarning yo'li saboq sifatida o'tgan. Fitna, shirk yo'q bo'lmagunicha va din butunlay Allohga bo'lgunga qadar ular bilan urushingiz. Agar kufrdan qaytsalar, albatta Alloh ularning ishlarini ko'rib turuvchidir. Bordi-yu ular yuz o'girsalar, bilib qo'yingizki, Alloh hojangizdir. U naqadar yaxshi hoja va naqadar yaxshi madadkor.